Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, biz ham kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Yunusobod tumani Baraka mahallasida joylashgan 3,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 7. Ko'cha tarafdan hovliga darvoza orqali kiriladi. Navesi tagida ikkita katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Va darvozaxonadan kirganimizda to'g'rida yozgi oshxona joylashgan. Oldida hovli qismi uchun hojatxona va xolodnaya komnata. 3ta qavat beton plitalari bilan yopilgan mustahkam qilib qurilgan uylardan bittasini video obzorini qilib beryapmiz. Mahallasi juda ham yaxshi, lokatsiyasi qulay joyda joylashgan. Hovlining o'rtasida yashil hudud uchun ajratilgan joy bor. Asosiy binoning ko'rinishi, asosiy binoda 6ta xona joylashgan va bu joyda yana bitta bir qavatli imorat qo'shilgan. Bu xona zal uchun mo'ljallangan. Razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bundan tashqari podzemli garaj bor. Hozir video davomida podvol qismiga tushganimizda bu joylarni ham ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Imoratning podvol qismiga imoratning ichida va hovli tarafdan tushsa bo'ladi. Mana shu zinalar orqali tushganimizda chap tarafda podzemli garaji bor, o'ng tarafda podvolga kirib ketsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Demak, paradni vhod orqali imoratga kiramiz. Imoratga kirganimizda kattagina hovlga ko'zimizga tushadi. Birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, oldida birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan va o'ng tarafimizda zal. Oshxona kattagina, razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Ko'prik pollari tashalgan, bu joydan yana bitta eshik qoldirilgan. Shu eshik orqali hovliga chiqsa bo'ladi, ya'ni yozgi oshxonaga do'stu. Mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan oshxona joylashgan kuxna, stolovoy. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Patalog qismlarida natijada tortilgan va birinchi qavatda joylashgan yotoqxonani ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonani razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda kichikroq orqa hovlisi bor, havo aylantirishiga hamda yorug'lik tushishi uchun oyna romlari qoldirilgan. Shift balandligi 3,5 metrni tashkil qiladi. Demak, imoratga kirganimizda o'ng tarafda zal joylashgan. Zal razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 5 metr. 40 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan kattagina zal. Bu joyda ko'plab bo'lmagan kollektorlari joylashgan. Agar mehmonlar kelganda zal isib ketadigan bo'lsa, bu joydan regulirovka qo'ysa bo'ladi. Demak, birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, sanuzel, xoll va zal bo'ldi. Endi imoratning ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. İmoratning ikkinchi qavatida 4ta yotoqxona joylashgan. İkinci qavatga ko'tarilganimizda chap tarafdagi xona ota-onalar uchun mo'ljallangan, alohida ichida o'zini yuvinish xonasi bor va o'ng tarafimizda yana 3ta xona joylashgan. 3ta xonaning yonida ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bor. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri 5x4. Bu joyda suriladigan eshik qilingan va balkon qismiga chiqiladi. E'tibor qotgan bo'lsangiz, balkon qismida hozirgi paytda perilasi qo'yilmagan. Uy egalari bu perilani zakaz qilib qo'yishgan, yaqin kunlarda orasida shu perila oxirigacha bitirib beriladi. Ota
Otalarning uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida garderob uchun mo'ljallangan joy bor va bu joyda alohida o'zining yuvish xonasiga o'tiladi. İkinci kavatki kotarılgan özellikle oyun tarafta ikinci kavat için umumi yuvunuş konası joylaşken. Bu joyda 5 kez tur razmerde kotarılıkta yotoq xona. Oltiga to'g'ri razmerda yonida yana bitta yotoqxona joylashgan. Mana shunaqa ko'rinishga ega. Bu joyda 5ga 3.5 razmerda ikkinchi qavatdagi 4-chi yotoqxona. Demak, 3ta yotoqxona bo'lib uchun ajratilgan, bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi. İkinci kavatta iki de sanuzil joylaştı, bittesi umumi yuvunuş xonası hem de otomada uçan ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvunuş xonası bo'ldi. İmoratning tegi butunlay podvol qilingan ve bir nechta xonalarga bo'lingan. Eslatib o'taman, birinci kavatta zal, hol, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona ve sanuzil. İmoratni podvol qismiga tushib qo'yamiz. Yaqinda katta bitta xonaga ko'zimiz tushadi. Bu joyda rezetkalar o'rnatilgan, antennalar tushirilgan, internet simlari ham o'tkazib qo'yilgan. Dam olib o'tirish uchun joy ajratilgan, ya'ni yumshoq mebellarni qo'yib, mazza qilib dam oladigan joy. İmoratda podol kısmiga tushganimizda o'n tarafda kir yuvish uskunalarini qo'yib, kir yuvish uchun moslashgan bitta xona ekib qo'yamiz, prachnaya xona. Bu joyda yana bitta eshik bor, kichikroq orqa hovliga chiqiladigan joy. Ya'ni bu eshik ochib qo'yiladigan bo'lsa, hovli aylantiradi va bundan tashqari o'tishkalari ham bor. Qo'shni devorlar 2 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joyda yana bitta xona joylashgan. Bu xonaning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Kavralarni tashalgan va to'pli pollari o'tkazilgan podvol qismida. Podvol qismida bir chekkasida kotelni joylashgan. Koreyski katol o'rnatilgan, bu konturli katol, bu oldida suv uchun maxsus bo'ldi va qator ketgan nasoslar. Podvol qismidan chiqdik. Bu joyda videoni boshlab aytib o'tganimizdek, yopiq garaj bor, avtomat darvoza o'rnatilgan, bitta katta mashina sig'adigan joy bor. Bundan tashqari bu joyda kitoblar ham tashlab ketilgan. Bu joyi o'zida mashinani yuvib tozalab ko'chaga chiqsa ham bo'ladi. Imoratning podvol qismidan hovliga chiqamiz. O'rtada kattagina joy yashil hudud uchun ajratilgan. U joyda suvlar ham chiqarib ketilgan, xohlovchilar bu joylarga paliflarni ham o'tkazib olsanglar bo'ladi. Demak, hovliga kirganimizda yopiq garajning tepasida yana bitta xona joylashgan. Shu joyini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan alohida yana bitta xonasi bor. Demak, ko'rsatgan joyimiz Yunusobod tumani Baraka mahallasida joylashgan 3.5 sotik
yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Bu joyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxini opisiyaga yozib qo'yamiz. Xonalar soni 7 ta.